Sotheby's auksionida Tsin sulolasining pushtisimon tillarang sirlangan noyob palankay kosasi namoyish qilinishi rejalashtirilmoqda. U Xitoy chinnisi uchun rekord narx, ya'ni 25.6 million dollarga sotilishi kutilmoqda. Bu kosaga eng nozik va chiroyli sirlangan chinni deya ta'rif berilmoqda. U 1661-yildan 1722-yilgacha hukmronlik qilgan imperator Kansi saroyida yasalgan. Sotheby's auksionining Hong Kong Chinese Works of Art Spring Sales 2018 savdosi 3-aprelda o'tkaziladi. Unda umumiy qiymati 93,5 million dollarga teng 300 ga yaqin san'at asari, shu jumladan qo'lda yasalgan turli buyumlar ham kimoshdi savdosiga qo'yiladi.